Salute to all the English learners. Today we will learn Unit 20, I'm going to do. Let's get it started. I am going to do something. Iborasining ma'nosi men biror ishni qilishga qaror qilib qo'yganman, uni qilmoqchiman. There's a film on television tonight. Are you going to watch it? Bugun kechqurun televizordan film bor. Uni ko'rmoqchimisan? No, I'm tired. I'm going to have an early night. Yo'q, men charchaganman. Ertachi yotmoqchiman. Are you going to eat anything? No, I'm not hungry. Biror narsa yemoqchimisan? Yo'q, men och emasman. I'm just going to make a quick phone call. Can you wait for me? Men shunchaki tez qo'ng'iroq qilib olmoqchiman. Meni kuta olasizmi? This cheese smells horrible. I'm not going to eat it. Bu pishloqning juda yomon hidi bor. Men uni yemoqchi emasman. I am doing. Va I am going to do. I am doing, present continuous. biror ish harakatni bajarish, masalan, birov bilan uchrashish, biror joyga borish rejalashtirilganda qo'llaniladi. Unit 19 ga qarang. What time are you meeting Lisa this evening? Bugun kechqurun Liza bilan qaysi payt uchrashayapsan? I'm leaving tomorrow. I've got my plane ticket. Ertaga ketayapman. Samolyotga chiptam bor. We're having a staff meeting next Monday. Kelasi dushanba kuni xodimlar yig'ilishini o'tkazayapmiz. I am going to do something. Iborasining ma'nosi men biror ishni qilishga qaror qildim. Lekin uni qilishni balki rejalashtirganim yo'q. The windows are dirty. Yes, I know. I'm going to clean them later. Derazalar kir. Ha, bilaman. Men ularni keyinroq tozalamoqchiman. Tozalashga qaror qildim, lekin rejalashtirganim yo'q. I've decided not to stay here any longer. Tomorrow I'm going to look for somewhere else to stay. Bu yerda boshqa qolmaslikka qaror qildim. Ertaga turish uchun boshqa joy qidirmoqchiman. Ko'p hollarda farq juda kichik va ikkala shaklni ham qo'llash mumkin. Shuningdek, kelajakda biror voqea sodir bo'lishini ifodalash uchun Something is going to happen. tuzilmasi ishlatiladi. Masalan, Gazeta o'qib ketayotgan odam qayerga ketayotganligini ko'ra olmaydi. Uning yo'lida devor bor. He is going to walk into the wall. U devorga borib uriladi. Something is going to happen. Qo'llanilganda hozirgi vaziyat bizni yaqin kelajakda biror voqeaning sodir bo'lishi haqidagi fikrga olib keladi. Misolda odam hozir devor tomon borayapti. Demak, bundan xulosa qilsa bo'ladiki, u devorga borib uriladi. yana bir qancha misollar. Look at those black clouds. It's going to rain. Ana u qora bulutlarga qara. Yomg'ir yog'adi. Bunday fikrga biz hozir ko'rayotgan bulutlar keltirdi. I feel terrible. I think I'm going to be sick. Men o'zimni yomon his qilayapman. Menimcha kasal bo'laman. Meni bunday fikrga hozir o'zimni yomon his qilishim olib keldi. The economic situation is bad now and things are going to get worse. Iqtisodiy vaziyat hozir yomon va ahvol yanada yomonlashadi. I was going to do something. Tuzilmasining ma'nosi men biror ish qilmoqchi edim, lekin qilmadim. We were going to travel by train, but then we decided to go by car instead. Biz poyezdda bormoqchi edik, lekin keyin buning o'rniga mashinada borishga qaror qildik. I was just going to cross the road when somebody shouted stop. Men endi yo'lni kesib o'tmoqchi edim, kimdir to'xta deb baqirdi. Peter was going to do the exam, but he changed his mind.
Peter imtihon topshirmoqchi edi, lekin fikridan qaytdi. Something was going to happen. Tuzilmasining ma'nosi biror voqea sodir bo'lmoqchi edi, lekin bo'lmadi. It was going to rain, but then the sun came out. Yomg'ir yog'aman deb turgandi, lekin keyin quyosh chiqib ketdi. Shu bilan unit 20 o'z yakuniga yetdi. Endi odatdagidek Lexika.uz saytiga kirib, ushbu unitga tegishli test savollariga javob bering va olgan bilimlaringizni sinab ko'ring. Har doimgidek like va kommentlaringizni ayamang. Bu kanalimiz rivojiga juda katta yordam beradi. Roliklarimizni do'stlaringiz bilan ulashing, ingliz tilini birgalikda o'rganing. Omad!